Joriy yilning 10-11 noyabr kunlarida Samarqand shahrida Turkiy davlatlar tashkilotining 1-chi sammiti bo'lib o'tadi. Mazkur sammit bo'lib o'tish jarayonida Samarqand shahar ko'chalarida tirbandliklarni oldini olish maqsadida hamda shahar ko'chalarida vaqti-vaqti bilan transport vositalarining harakati cheklanishini inobatga olib, Toshkent yo'nalishida harakatlanib kelib, masalan, Navoiy-Buxoro yoki Qashqadaryo-Surxondaryo viloyatlari tomon harakatlanmoqchi bo'lgan haydovchilarga Samarqand shahrini aylanib o'tishga mo'ljallangan yo'llar haqida oddiy va batafsil ma'lumotlar beramiz. Toshkent tomonidan harakatlanib kelib, Samarqand shahriga kirmasdan aylanma yo'llar orqali o'tib ketish uchun asosiy 2 yo'nalishni tanlaymiz. Bular Navoiy va Buxoro viloyatlari tomon hamda Qashqadaryo va Surxondaryo viloyatlari tomon yo'l. Toshkent yo'nalishida M39 avtomobil yo'li bo'ylab harakatlanib kelasiz. Jomboy tumanidan Al-Buxoriy ziyoratgohi tomon olib boruvchi yo'lga burilasiz. Ushbu yo'lda hech qanday burilishlarsiz 24 km masofa harakatlansangiz, Payariq tumanida joylashgan Eshim Oqsoq qishlog'ining markaziy chorrahasiga yetib borasiz. Navoiy va Buxoroga bormoqchi bo'lgan haydovchilar aynan ushbu chorrahadan chapga yoki o'ngga burilishlari mumkin. Qashqadaryo va Surxondaryoga bormoqchi bo'lganlar esa chapga burilishlari kerak. Agar o'ngga burilsangiz, ko'rsatilgan yo'l orqali Ishtixon tumani sari harakatlanasiz va M37 xalqaro ahamiyatdagi yo'lga chiqasiz. Bu yo'l sizni Navoiy va Buxoro viloyatlariga olib boradi. Agar Eshimoqsoq qishlog'idagi chorrahadan chapga burilsangiz, 9 km masofa yurib, Oqdaryo tumanida joylashgan Daxbet chorrahasiga borishingiz mumkin. Ushbu Daxbet chorrahasidan o'ngga burilib, Daxbet ko'prigi tomon yurasiz. Daxbet chorrahadan Daxbet ko'prigigacha bo'lgan masofa taxminan 1 km tashkil etadi. Ko'prikka chiqmasdan to'g'riga harakatlansangiz, M37 avtomobil yo'li bo'ylab Navoiy va Buxoro viloyatlari tomon borishingiz mumkin. Qashqadaryo va Surxondaryo viloyatlari tomon borish uchun esa aynan ushbu Daxbet ko'prigiga chiqib harakatlanishingiz kerak. Daxbet ko'prigidan harakatlanib, Pastdarg'on tumanidagi Charxin qo'rg'oni tomon yurasiz va ushbu qo'rg'ondan ham o'tib, ko'pchilik haydovchilarga ma'lum bo'lgan aylanma harakatlanish tashkil etilgan Qarshi chorrahasiga yetib borasiz. Qarshi chorrahasiga yetib borib, o'ngga burilsangiz, Qarshi tumani tomon borishingiz mumkin. Agar Qarshi chorrahasidan ham o'tib yo'lda davom etsangiz, Kitob tumaniga olib boruvchi M39 avtomobil yo'li bilan kesishmaga kelasiz va o'ngga burilib, Taxtaqoracha dovoni orqali Kitob tumaniga borishingiz mumkin. Qashqadaryo va Surxondaryodan yoki Navoiy va Buxorodan Toshkentga bormoqchi bo'lgan haydovchilar ham yuqorida ko'rsatilgan yo'nalish bo'ylab harakatlanishlari kerak. Haydovchilarga qulay bo'lishi uchun aylanma yo'llar ko'rsatilgan xarita namunasi ishlab chiqilib, ijtimoiy tarmoqlarda tarqatildi. Haydovchilar qo'l telefoni yordamida xaritada ko'rsatilgan QR kodga kirish orqali o'zlari harakatlanmoqchi bo'lgan yo'l haqidagi ma'lumotni osongina bilib olishlari mumkin.